Joriy yil 21-fevral kuni imzolangan avtotransport vositalarining ichki bozorni rivojlantirishni rag'batlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qaroriga ko'ra, O'zbekistonga avtomobillar import qilishda bojxona rasmiylashtiruvi ikki bosqichda pasaytirilishi ko'zda tutilgan. Qaror imzolangan paytdan e'tiboran boj stavkalari 30%dan 15%ga tushirildi. Shuningdek, avtomobil dvigateli quvvatining har bir kub santimetr uchun belgilangan qo'shimcha koeffitsentlar ham o'rtacha 2 barobar va undan ko'proqqa kamaytirildi. Shuningdek, 2023-yil 1-yanvardan boshlab avtomobil dvigateli quvvatiga bog'langan qo'shimcha koeffitsentlar yana bir bor pasaytiriladi. 15%li asosiy boj stavkasi esa o'zgarishsiz qoladi. Xo'sh, keyingi yildan O'zbekistonga import qilinayotgan inomarkalar narxi shunda qanchaga arzonlashadi? Buni tushuntiramiz. Quyida keltirilgan jadvaldagi ma'lumotlar misolida taqqoslab chiqishingiz mumkin o'zingiz ham. 2023-yil 1-yanvardan xarid narxi 5000 dollar bo'lgan avtomobilni O'zbekistonga olib kirish xarajatlari 644 dollarga, 7500 dollarlik avtomashinani olib kirish 975 dollarga, 14000 dollarlik mashinani olib kirish 1355 dollarga, 20 000 dollarlik avtomobil import xarajatlari esa 1642 dollarga arzonlashadi. Yangi tartib ishlab chiqarilgan sanasidan O'zbekiston bojxona chegarasini kesib o'tgungacha 1 yildan ortiq vaqt o'tmagan, ya'ni yangi avtomototransport vositalarigagina taalluqli. Shuningdek, 2023-yil 1-yanvardan boshlab qo'shilgan qiymat solig'i stavkasi hozirgi 15%dan 12%ga tushiriladi. Demak, keyingi yildan boshlab inomarkalarni olib kirish uchun qo'shimcha qiymat solig'i ham 3%ga arzonlashadi. Ishlab chiqarilganiga 1 yildan 3 yilgacha bo'lgan avtomobillar importi uchun avvalgidek 30%li bojxona boji va qo'shimcha koeffitsentlar hisoblanadi. Ishlab chiqarilganiga 3 yildan oshgan avtomobillar uchun ham 40%li boj va qo'shimcha koeffitsentlar saqlanib qoladi. Ma'lumot uchun, bugungi kunda O'zbekistonga xorijdan avtomobil import qilishda to'lanadigan to'lovlar bir qancha omillarga bog'liq. Sanaymiz. Avtomobilning yangi yoki eskiligi, ishlab chiqarilgan yili ham inobatga olinadi. Xarid narxi, avtomobil ishlab chiqarilgan hamda import qilinayotgan mamlakat, dvigatel turi va hajmi. To'g'ridan-to'g'ri bojxona to'lovlari va yig'imlardan tashqari import qiluvchi shaxs 15% qo'shimcha qiymat solig'i, shuningdek, utilizatsiya uchun to'lov ham to'laydi. Hamma gap utilizatsiya to'lovida. Xullas, tushunarli til bilan aytganda, bu o'zgarishlardan amalda deyarli yengillik sezmaysiz. Masalan, 15 000 dollarlik avtomobilni olib kirishda avvalgisidan farq sezilarli emas. Shuning uchun bu yangilikni og'iz ko'pirtirib, falon boj, falon stavka, falon yig'im arzonlashtirildi deb aytishdan biroz uyalish kerak. Yana bir bor aytamiz. Jadvalga qarab oling.